10-iyun kuni prezident raisligida energiya resurslaridan samarali foydalanish hamda energetika sohasi obyektlarini kuz-qish mavsumida barqaror ishlashni ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida joriy yilda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlariga 14 trillion so'm ajratilishi va aholini issiqlik bilan kafolatli ta'minlash uchun qozonxona, qozon va issiqlik tarmoqlarini yaxshilash vazifalari belgilab berilgan edi. Bu borada Olmaliq shahrida qator ishlar amalga oshirilib, sanoat korxonalarida ham tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Xususan Olmaliq metallurgiya kombinatining issiqlik energiyasiga bo'lgan talabini bu ko'rinishida yetkazish bilan birga shahar aholisi hamda ijtimoiy soha obyektlarini issiqlik va issiq suv bilan ta'minlab, kombinat korxonalari ehtiyoji uchun elektr energiyasi ishlab chiqarayotgan issiqlik elektr markazida ham mavsumni betalofat o'tkazishga tayyorgarlik ishlari olib borildi. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik doirasida dasturimiz ichida bizning bug' ishlab chiqarish qozonlari 4-chi, 5-chi va suv isitish qozonlari 6-chi qozonlarimiz mukammal ta'mirdan chiqarildi. Barcha bizning bug' qozonlarimiz shaharga uzatiladigan turboprovodlarimizda joriy ta'mirdan chiqarildi. O'zbek energiya tizimi bilan parallel faoliyat olib boruvchi issiqlik elektr markazi kombinatning eng keksa bo'linmalaridan biri bo'lib, 1959-yil foydalanishga topshirilgan. Qozon turbina, kimyoviy tozalash, issiqlik ta'minoti, yer osti kommunikatsiyalari, bino va inshootlar ta'miri, xizmat ko'rsatish hamda elektr sexlaridan iborat bo'lgan markazda 300 dan ziyod ishchilar mehnat qilib, belgilangan 8 oylik reja ko'rsatkichlarini yuqori natijalar bilan uddalashdi. Yil boshidan buyon elektr energiya ishlab chiqarish 105% bajarilib, 1133,515 kilovatt soat ishlab chiqarilgan. Tarmoqqa uzatish esa 174% bajarilib, rejadan 112,515 million kilovatt-soat ishlab chiqarilgan. Shahar aholisining issiqlik ta'minoti, issiq suv va atapleniya bo'yicha yilda boshidan buyon 268,829 gigakaloriya ishlab chiqarib, bu degani yillik rejaning 101,2% ni bajarilgan bo'ladi. Tan narxini pasaytirish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilib, 2024-yilga 10,519,000 metr kub tabiiy gaz iqtisod qilingan. Xalqimizda qish g'amini yozda ye degan naql bejizga aytilmagan. Darhaqiqat, qaysi sohada bo'lmasin, o'z vaqtida ko'rilgan tayyorgarlik turli ko'ngilsiz holatlar kelib chiqishining oldini oladi. Shu o'rinda Olmaliq shahrini issiqlik energiyasi bilan ta'minlab kelayotgan soha xodimlarining o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashish evaziga aholi kuz-qish mavsumini ko'ngildagidek issiq xonadonlarda o'tkazadi deya umid qilamiz.